Bugun sizlar bilan birgalikda shu paytga qadar hech ko'rmaganimiz va eshitmaganimiz bir hayvonning rasmini xayolan tasavvur qilamiz. Bu hayvonning ismi armadillo. Bilmaganimiz bir hayvonni chizish natijasida imkon dalilini yanada yaxshiroq bilib olamiz. Endi armadillo uchun bir badan chizamiz. Savolimiz quyidagicha: armadillo uchun chizishimiz mumkin bo'lgan necha turdagi badan bor? Boshqacharoq aytganda, ayni paytda yer yuzida yashagan 7 milliard odamning barchasining qo'liga qalam bersak va armadillo uchun bir tana chizishlarini istasak, umrida armadillo ko'rmagan odamlar bir-biriga umuman o'xshamagan badanlarni chizishadi. Masalan, kimdir uning bo'yini 5 metr qilib chizsa, boshqasi 5 santimetr qilib chizadi. Kimdir enini 1 metr tasavvur qilsa, boshqasi 1 santimetr deb tasavvur qiladi. Kimdir bu hayvonning 4ta oyog'i bor desa, boshqasi 2ta oyog'i bor deydi. Kimdir qizil deydi, yana kimdir yashil. Ya'ni bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, armadillo uchun 7 milliard tana chizilishi mumkin. Agar 2tadan chizishlarini istaganimizda 14 milliard tana taxmin qilinardi. Endi bo'lsa, armadillo uchun bir yuz chizamiz. Savolimiz yana o'sha: xo'sh, armadillo uchun nechta yuz chiziladi? Javobimiz ham yana o'sha: son sanoqsiz va bir-biriga o'xshamagan yuzlar chiziladi. Kimdir burnini uzun qilib chizsa, boshqasi kalta qilib chizadi. Kimdir quloqlarini yon tarafda tasavvur qilsa, boshqasi tepa tarafda tasavvur qilib chizadi. Qaysi biridadir 5ta tishi bo'lsa, yana boshqasida 10ta. Hech qachon ko'rmagan hayvon uchun chizilishi mumkin bo'lgan hadsiz 100 va sanab bitira olmaydigan darajada ko'p ehtimollar bor. Endi esa armadillo uchun tana a'zolari hamda organlarini chizamiz. Ya'ni qo'li qanaqa bo'lgan, oyog'i qanday bo'lsin, barmoqlarichi va shunga o'xshagan boshqa narsalari qanday shaklda bo'lsin. Biz yana o'sha savolni takrorlaymiz. Aytingchi, armadillo uchun qancha farqli tana a'zolari chizilishi mumkin? Javob ham yana o'sha: sanoqsiz. Zero kimdir unga qanot chizsa, kimdir qanotsiz qilib chizadi. Kimdir oyoqlarini 1 metr deb tasavvur qilsa, kim uchundir oyoqlari mutlaqo yo'q. Armadilloni sudraluvchi hayvon deb tasavvur qilishlari ham mumkin. Bir kishi barmoqlarini 4ta qilib chizsa, boshqasi 5ta chizadi. Buning kabi cheksiz ehtimollar ichida har inson armadillo uchun turli-tuman tana a'zolarini chizishi mumkin. 7 milliard insonning qo'lida qalam bor deya faraz qilsak, 7 milliard tana a'zolarining modellari yuzaga chiqadi. Endi armadilloning sifatlarini belgilab olamiz. Ya'ni jasurmi yoki qo'rqoqmi? Madomiki jasur bo'lsa, qanchalik jasur? Yana qay darajada harakat qila oladi? Sekinmi, tezmi? Agar tezlik bilan harakat qilsa, uning harakat tezligi qancha bo'lishi mumkin? Agar sekin harakatlanadigan bo'lsa-chi? Bu kabi hamma sifatlar uchun qayta-qayta tanlov o'tkazamiz va tanlaganimiz sifatlarning ham darajalarini aniqlab olamiz. Demak, oldimizda armadillo uchun tanlanishi kerak bo'lgan yuzlab sifat va har bir sifatning yuzlarcha darajalari ichidan tanlanishi kerak bo'lgan bir daraja bor. Endi savolimiz shunday bo'ladi: shu onda dunyoda 7 milliard inson oldiga armadillo uchun tanlanadigan yuzlarcha sifatni qo'ysak, ushbu hayvonning xususiyatlarini va bu xususiyatlarning darajalarini aniqlashlari lozimligini aytsak, 7 milliard natija hosil bo'lmaydimi? Albatta bo'ladi. Demak, tanlanadigan xususiyatlar uchun sanoqsiz tanlovlar mavjuddir. Biz armadilloni chizishga bel bog'laganimizda milliardlarcha bir-biriga o'xshamagan tana, milliardlarcha yuz, yana shuncha farqli tana a'zolari o'rtaga chiqdi. Ustiga ustak tanlash mumkin bo'lgan cheksiz sifatlar ham mavjud. Bu hadsiz imkoniyatlar orasida ko'rdikki, ko'z o'ngimizda bir armadillo turibdi. Rasmiy emas, haqiqiy armadillo. Uning uchun eng qusursiz tana tanlangan, eng go'zal yuz.
uning uchun eng foydali bo'lgan tana a'zolari berilgan. Hayot kechirishi uchun eng munosib xususiyatlar bilan bir butun qilib yaratilgan. Bu cheksiz imkoniyatlar ichida eng go'zal va eng hikmatli ehtimolning tanlangani bir mukammal tanlovchi, bir qaror qiluvchi, bir tasdiqlovchining istagi bo'lmasdan tasodif natijasi bo'lishi mumkinmi? Buning imkoni bormi? Cheksiz imkonlar orasidan mukammal ehtimolning tanlanishi bu imkon dalilidir. Olamni kuzatar ekanmiz, guvohi bo'lamizki, har bir borliq o'ziga xos vujud, go'zal surat, hikmatli va foydali bo'lgan tana a'zolari hayot kechirishi uchun kerak bo'ladigan xususiyatlar bilan yaratiladi. Holbuki u borliqqa hadsiz imkonlar ichida u vujudni bermoqlik, u naqshinkor go'zal ko'rinish, u hikmatli va foydali tana a'zolari va shunga monand xususiyatlar bilan siylamoqlik albatta mukammal yaratuvchining, ya'ni Allohning ishidir. Istasangiz hozir bir tuya misolida ko'rib chiqamiz. Tuyalarning o'rkachlari ombor kabidir. Shuning uchun 3 haftagacha suv ichmasa ham yashay oladi. Oyoqlari keng, bu unga qumda qiynalmasdan yurishi, hattoki yugurishi uchun ham juda qulaydir. Kipriklari xuddi to'r kabi bo'lib, sahroda qanchalik bo'ron bo'lmasin, ko'zlariga qum kirmasligi uchun xizmat qiladi. Burunlari shunday yaratilganki, eng qo'rqinchli qum bo'roni bo'lganida ham bemalol nafas olishi mumkin. Ustki lablarining yirtiqligi esa cho'l o'simliklarini, tikanlarni ham qiynalmasdan yeya olishiga yordam beradi. Uzun bo'yinlari yerdan 3 metr balandlikdagi daraxt yaproqlarini iste'mol qila olish imkonini beradi. Tizzalari xuddi hayvon shoxlari kabi qattiq hamda qavariqdir. Bu unga haddan ortiq issiq qum ustida yotganida qo'l kelishi bilan birgalikda turli xil jarohatlanishlardan saqlaydi. Qalin tuklari qishda 50 daraja sovuq, yozda esa 50 darajadagi issiqdan saqlanishiga yordam beradi. Tuyaning bu kabi xususiyatlari juda ko'p. Masalan, tuyaning qolgan hamma sifatlari bo'la turib, oyoqlari hozirgi kabi keng emas, balki otning tuyoqlariga o'xshagan ixcham bo'lganida edi. Sahroda bir qadam ham yura olmasdi. Yoki kipriklari to'r kabi qalin bo'lmaganida sahro bo'ronlarida yura olmasdi, ustki labi yirtiq bo'lmaganida oziqlana olmagan bo'lardi. Tuyaning yaratilishi bir butunlikdir. Ushbu xususiyatlardan biri olib qo'yilsa, qolganlarining ahamiyati qoladimi? Shunday qilib, tuyaning vujudi hadsiz shakllar, imkoniyatlar ichida yashashi uchun eng qulayi, eng ma'qul vujud tana a'zolari va o'ziga xos xususiyatlar bilan yaratilganidir. Albatta, shuni o'ziyoq bir tanlaguvchi, birgina saralovchining bor ekanligini isbotlash uchun yetib ortadi. U zotning ilmini va irodasini ko'r ko'zlarga ham ko'rsatadi. Endi fillarni, baliqlarni, qushlarni, hasharotlarni, o'simliklarni va boshqa mahluqotlarni tuyaga qiyoslang. Ularning ko'rinishlari, tana a'zolari hamda sifatlarining barcha imkonlari haqida o'ylab ko'ring va eng mukammal tanlovni o'z ko'zlaringiz bilan ko'ring. Bu tanlovning shunchaki tasodif bo'lishi mumkinmi? Ushbu savolni o'zingizdan so'rab ko'ring. Agar sizda butun mavjudotlarni tahlil qilish imkoni bo'lmasa, bir chivinning qanotlarini kuzating va o'ylab ko'ring. Minglab variantlar orasidan aynan chivinga munosibi tanlanganligi va boshqa millionlab chivinlarning hammasida bir xil qanot bo'lishi sizningcha tasodif tufayli bo'la oladimi? Endi yuqoridagi misollar asosida imkon daliliga quyidagicha xulosa qilamiz. Dunyodagi har bir mavjudotning o'ziga xos jismi mavjuddir.
Bu jismning yaratilishida xatsiz variantlar bo'la turib, eng munosib jismning tanlanganligi buyuk yaratuvchining borligini isbotlab turibdi. Bu shak shubhasiz Alloh taolodir. Yana bu dunyodagi har bir mavjudotlarning o'ziga xosligi bor. Bu o'ziga xoslik ham milliardlab tanlovlar ichidan tanlanganligidir. Bu Alloh taoloning aqllar yetmas qudratini namoyon etadi. Yana har bir mavjudotning o'ziga oid bo'lgan xususiyatlari hamda hikmatli tana a'zolari bor. Buning uchun ham cheksiz tanlovlar mavjud ekan, eng ma'qulini tanlamoqlik yolg'iz Allohga xosdir. Xulosa shuki, nafaqat bu dunyo, balki birgina chivinning qanotlari ham tasodifan paydo bo'lgan deya izoh etish imkonsizdir.